Bu Ha, bu o'sha. Men buni uni oldidan chiqqaningdan keyin sezgan. Qara Diyor. Mana bu fleshka. Bunda hamma dalil isbotlar bor. Buni o'zing bilan qo'y. Ke Diyora, yaxshimisan? Bu darajada iflosligini bilmagandim. Tinchlikmi? Dilnozdan foydalanib yana nimalar qilmoqchi eding? Bilmaydi deb o'yladingmi? Kechirasan, sandan ham aqlli bor ekan. Mana bu fleshkada hamma dalil isbotlari turibdi. Ko'rib chiq nimalar qilganingni. Bu safar indamadim. Lekin indamadi degani sandan qo'rqadi degani emas. Rahmatli akamning hurmati. Keyingi safar yaxshilik kutma.